Buni bir yaxshi degasini ham ayman man. Bu go'zi ham bor. 1 laki 30 ming, 25 ming, 1 laki 20 ming. 1 lak 15. 1 laki 10 ming shu taraf. 1 lak 30 ming behzod. 1 lak 20 ming mana shu yerda. Assalomu alaykum, hurmatli ko'ruvchilar. Xush keldingizlar yana ham bir bor bizlarning bir o'zga bir alohida bir dasturimizga, do'stlar, yana ham Rahnamoi Adolatga yetib keldik. Shu yerga Hoji Soyib ham turibdilar. Ulardan so'raymizki, qanday bir ham nimarsa raqam motorlar, mashinalar bizlarga e'lon qilib kechadilar. Assalomu alaykum. Hoji Soyib, Paroni jali jali, xayr xayr. Jali jali. Shumi aytdi, shu yerga vazn qilsak. Yaxshi bo'ladi, xo'sh. Paroni inshaalloh takla jongina jur. Qanday o'zingiz? Narsa shukur, o'tadi, o'tadi, o'tadi. Paroni inshaalloh. Hayitni baxayr o'tkazdik. Salomat bo'ling, mana aytlar o'tib ketdi, nomi Xudo. O'tgan aytlarni hamma do'stlarga, hamlaga tabriklaymiz. Salomat bo'ling, siz ham xush kelibsiz. Yana ham mana Sado Shug'on Poryobga, Rahnamoi Adolatga. Salomat bo'ling. Oysi, Jonim. Yana ham mana biroz keldikki, namozigar, havo ham yaxshi biroz. Qanday biroz narsalar bor? Mo'tar Motordan to'la. Ha, mo'tar ko'p bola, nomi Xudo. Mo'tar ko'p bola, sizga bir uchta, to'rt dona cho'cha po'lda, ya'ni Runix, cho'cha po'lda Runix 2001, bir uchta, to'rtta bobay bor. Keling, bir barnomamiz bir alohida bo'ladi bu, ne bir cho'cha po'lda. Shunday uchta, to'rtta desangiz, inshaalloh mana shuni e'lon qilib beramiz. Qayerdan boshlaymiz? Keling, mana joy bor, mana baqlar, mana joy bor. Behzodjon bor, Behzodjon bormi? Assalomu alaykum. Sog'sizmi, shukur. Salomat. Ko'ruvchilarga ham bir salomlaringni yo'lla. Ko'rishlarga ham salom aytaman. Yana Behzodjon ki bo'lsa, motorni arzon bo'ladi. Arzon beradi, arzon beradi. Mardim ba'zilar aytadi, kommentga otasidan ham kadam motorni. Ha, Behzod ko'p xatarnok. Ana buni men xususiyatini aytay, Behzodjon bilmaydilar. Ana bu motorni ko'ryapsiz, modeli yakdi. Buni G deydilar. G, ana go'taki ham bo'ladi. Barqi ham bo'ladi, o'sha barqi G motor. G cho'cha po'lda 2001. Bu kot emas, ana qirqilgan emas, chappi emas, haydalgan motor. Mana ulkab ham bor. Bu agar do'stlar Kobulga, mazorga olmoqchi bo'lsa, palti oliqsiz. Qila oladilar, bu istikar ham bor. Borib paltini ham olsalar. Qaysi viloyat ekan? Viloyat Poryobmiz. Poryob. Maymanajon. Bu motor moshin poshini sayi, gerbaksi sayi, hamma gapi sayi, inshaalloh hech kambutot yo'q dedi. Agar buni xomaxo agar do'stlar olmoqchi bo'lsa, do'stlar olmoqchi bo'lsa, buni qiymati 1 lak 50 ming rupay. 1 lak 50 ming. Behzodjon? 1 lak 45 ming. 1 lak 45. 1 lak 40 ming. Bildingiz? 1 lak 40 ming. 1 lak 40 ming emas. 1 lak 35 ming mana shu yerda. Hoji Soyib? 1 laki 30 ming, 25 ming, 1 laki 20 ming. Har do'stlar olmoqchi bo'lsa, Cho'chapoldan olsa, ana Rahnamoi Adolatga, sizni adresingizga kelsinlar, inshaalloh mana motor xizmatlariga. Cho'chapo'llar oq rangi, Oq rangi. 2001, stikaram Foryo. Sal pisimiz har joyga ketadilar. Buni bir yaxshi degasini ham ayman man. Bu go'zi ham bor. O, mashalloh, o'zi ham. Ko'rgan, ichi kirmi, ana ba'zi xususiyatlari qolgan bo'lsa, ulkablarni ayting. Keldik, mana bu qatorda motorlari ham bor. Endi cho'cha po'llardan dedingizda. Keling, cho'cha po'llarni nima qilaylik? Ko'ramiz cho'chapo'llar. Mana bu cho'cha po'llar ham 2001 ni. Yana ham cho'chapo'llar. Cho'cha po'llar bo'ldi endi hamma gap. 2001 ni mana buni ham ko'rib turibsiz. Haydalganroq motor, yaxshigina ulkabdi. Iskar yo'q buni. Xo'sh. Bu qiymati ham buni 2 lak rupa. 2 lak. 1 lak 90 ming rupa. 1 lak 80, 1 lak 70 ming bu motor. 1 lak 70 nihoyat. 70 ming nihoyat. Keldik mana bu cho'cha po'llarni ustiga. Mana bu cho'cha po'llar ham, inoq ham ko'rib turibsizni, u ikkala noburutdan bu bitta sutraroq, burutdi. Bu burut. Burut setkirmidi? Ko'rib Chat burut. Chat katta, chat katta. Istikar mistikar yo'qdi. Bu ham moshin gerbaksi bexi yaxshidi. Haydalgan. Haydalgan bo'lsa, sutra haydalgandi. Ana buni ham ko'rasiz, inshaalloh hech kam buni 1 lak 30 ming. 1 lak 30 ming. Behzod? 1 lak 20 ming mana shu yerda. Mana bironta agar post ham olmoqchi bo'lsa, postini ham aytaylik. Xo'sh. Mana bu posti ham modeli 2008 ni. Ko'rib turibsizda, inshaalloh biroz haydalgan. Chalkupurdi. O'shanda. Ana tayr mayri ham yaxshidi, o'ziga loyiq. Buni qimmati ham inoq ham 1,30 000 deb. 1,30 000. Behzod? 1,20 000. 1,20 000 bo'lsa, 1,15 000. 1,10 000 shu mo'taram. 1,10 000. Do'stlar olmoqchi bo'lsa. Ana bu yoqqa mo'tallar ko'p bo'lar inshaalloh. Yana agar vaqt bo'lsa, olki vaqtingiz kam qolmagan, inshaalloh yana men xizmatgaman do'stlar. Hatman Sadoy Shivirg'on bilan bo'linglar. Yaxshi-yaxshi mo'tallarni yaqinlarga baxayli nomimiz bor. Hatman tezlikka, tezlikka. Va bir Mo'taroy do'sti Afg'oniston, do'sti Pokiston, inshaalloh har mo'tar sizlar tilasanglar, inshaalloh xizmatlaringiz. Albatta do'stlar, bu barnomamiz bir shu raqam barnomani shu ba'zilar aytadiki, nihoyat olib ketdik. Kechga kelib qolganingiz uchun bo'ldi bu-da. Bir barnoma mutafovut, alohida ba'zi savollar sizni o'zingizdan ham bo'lib kechadi. Hatman, men xizmatgaman. Inshaalloh u savollarni ham inshaalloh sizni o'zingizdan ham ba'zi savollar bo'ladi. Bir barnoma komil inshaalloh. Inshaalloh men xizmat. Nashr qilamiz. Say, men xizmatga. Salomat bo'ling. Tashakkur. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Tashakkur. Behzodjon, siz ham salomat. Salomat, salomat. Sog' bo'ling. Xo'p do'stlar, barnomamizda aytib kechdik. Yana ham boshqa barnomalarimiz ham bo'lib kechar. Hatman bizlarni unutmanglar. Sadoy Shubron har doim sizlar bilan.